avval bular kelishdi. Unda masalan shu ichki xodimlardan mana boshliq mana Mirzoyev Astinaga kelibdilar. 4 ta 5 ta o'zimiz uchastka oylar bor. Boshqa bitta prokuror hurmatli prokurorimiz bor edi. Boshqa hech kim yo'q edi. Shunaqa shunaqa deyishdi bizni biz ham unaqa bunaqa hokimni nimasi mana shunaqa degandan keyin bular innamaydi. Bular hamma aytdiki hokimlar hokimni o'zlari kelsin deydi bular. Keyin bular aytdiki bo'lmasa yo'q biz mana nima hechga kelganmiz. Keyin bularki hokimni o'zlari kelsin o'zimiz gaplashaylik dedi. Bu murosaga kelamiz dedi. Yarim soat o'tganda bular aytdiki bo'pti biz hozir boramiz hokimni hozir u kishi hali qabulxonada dedi qabuldan chiqqandan keyin to selektor bo'lguncha keladilar sizlarni nima qiladi chiqora 40 minutdan o'tgani yo'q bular shu shunaqa pana bo'lib bir vaqt mana shu yerdan qaysi bir ko'z bilan ko'rasizki bir 30 ta moshin mayda moshin katta bir Isuzu moshin shunaqa hammalar kelishdida hech bir ijtimodan ijtimo yo'q birdaniga mana xudoga qarab tepanda xudo turibdi mana shu birdaniga hech nimadan hech nima yo'q kelib birdaniga bir 40 ta 50 ta desa bo'lsa qolgan hammasi formada yo'qlar katta hokim bo'lmadi qolgan formada yo'q hech kim bir yana 40 necha kishi nimadan tashqari birdaniga ular hali ministrlar boshlagani yo'q ana shu boshalar qani posbonlarmi boshqa nimalarmi hayron qoldi hamma birdaniga yopishib ketdi hali yoshgina bolalar hali 8-9 maktabda o'qiydi o'sha sinfda o'qiyotgan bolalarni mana shunaqa sudga mana shu qo'lini qaytarib urib olib ketyaptiki keyin bular voy voy qotillar deb bilasizki endi qotillarga nima bo'ldi keyin bular orqasidan shomishda bo'ldi nima bunday bo'ldi deydi ana keyin ularni urib turgandan keyin keyin bular boshladi mana shu chaqach yo'q nima otayapti quloq borku bu yerda quloq otayapti kesak otayapti nima qilyapti balkim cho'bi ham bordi endi ana shunday bo'ldi ularni endi men 75% masalan bularni ayb deb o'ylayapman men hayron qoldim endi u yoqdan 5 ta rahbar bu yoqda masalan 5 ta bir oqsoqol bilan rahbar ham shu mahallani raisi yo bo'lmasa aytaylik o'sha masalan fermer shu 5 kishi 5 kishi 10 kishi murosa qilsa bo'ladiku shuni